Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markaz o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib boriladigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzumiz astrology matnidan keyin keluvchi The Importance of Dreams, ya'ni tushlarning ahamiyati mavzusi. Avval ushbu mavzuga taalluqli bo'lgan audioni, ya'ni o'sha ushbu mavzuning audiosini tinglab olamiz va so'ngra darsimiz an'anasiga muvofiq uning grammatik tahlili va tarjima qilinish usuli bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Darsning audiosini eshitamiz avval. The Importance of Dreams. In 1960, an American psychiatrist named William Dement published experiments dealing with the recording of eye movements during sleep. He showed that the average individual's sleep cycle is punctuated with peculiar bursts of eye movement, some drifting and slow, others jerky and rapid. People woken during these periods of eye movement generally reported that they had been dreaming. When woken at other times, they reported no dreams. If one group of people were disturbed from their eye movement sleep for several nights on end, and another group were disturbed for an equal period of time but when they were not exhibiting eye movements, the first group began to show some personality disorders, while the others seemed more or less unaffected. The implications of all this were that it was not the disturbance of sleep that mattered but the disturbance of dreaming. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi darsning grammatik tahliliga o'tamiz va tarjima qilish usuli. The importance of dreams. Tushlarning ahamiyati. Importance ahamiyat. Nega the oldi? Sababi importance'dan so'ng of bor. Of ikki otni qismini bog'lab kelganda birinchi ot hamma vaqt the olishi kerak. Keyingisi. In 1960, an American psychiatrist named William Dement published experiments dealing with the recording of eye movements during sleep. Amerikalik psychiatrist, psixiatr, named atalgan, publish, nashr qilmoq, experiment, tajriba, deal with, bilan shug'ullanmoq, record, yozib olish, eye movement, ko'z harakati, during, davomida, sleep, uyqu. 1960-yil William Dement ismli amerikalik psixiatr uyqu davomidagi ko'z harakatlarini yozib olish bilan shug'ullanadigan tajribani nashr ettirdi. In 1960 gapda payt holi vazifasida kelmoqda. Bilasiz, ingliz tilida paytni bildiruvchi so'z yo gap boshida yo oxirida kelishi kerak. Demak, tinish belgisiga e'tibor beramiz. Gap boshida kelsa, undan keyin virgul qo'yildi. An American psychiatristga to'xtalamiz. Psychiatrist asosiy ot. An American qismi psychiatristning premodifikatori. An psychiatristga qarab emas, aksincha American unli tovush bilan boshlanganligi uchun N noaniq artikli qo'yildi. American bosh harfda yozilyapti, e'tibor beramiz. Demak, shundan xulosa qilish mumkinki, kel insonning kelib chiqishini bildiruvchi so'zlar bosh harfda yoziladi ingliz tilida. An American psychiatrist. Name it atalgan. Buni qoidasiga hozir biroz muddatga to'xtalamiz. Avvalgi darslar aytganmanmi yoki yo'q, bilmadim. Bu narsa o'quv markazidagi o'quvchilarga aytganim aniq. Sizlarga ham aytib ketayin, foydadan xoli emas albatta. Bilasiz, ingliz tilida ham, o'zbek tilida ham sifatdosh mavzusi bor. Sifatdosh nima desa, fe'lning sifatga xoslangan shakli deymiz. Ana o'sha sifatdosh ingliz tilida qanday hosil bo'ladi? Buni hozir quyida ko'rib o'tamiz.
Sifatdoshlar ikki xil ingliz tilida, ya'ni o'tgan zaman sifatdoshi bor. Hozirgi zaman sifatdoshi bor. O'tgan zaman sifatdoshi ingliz tilida fe'l 3 yordamida yasaladi. Hozirgi zaman sifatdoshi esa fe'lning 4-chi shakli asosida yasaladi. Bular qaysilar edi? E'tibor qaratamiz. O'tgan zaman sifatdoshi fe'l 3, hozirgi zaman sifatdoshi fe'l 4. Bizda bilasiz, ingliz tilini fe'llarni jadvali bor. Masalan deylik, go 1-chi shakl. Buning ikkinchi shakli, ya'ni fe'l ustuni bo'yicha ikkinchi shakl go'ga went gone tarzida yoziladi. Mana shundagi go fe'lning birinchi shakli, went ikkinchi shakl, gone uchinchi shakl, to'rtinchi shaklcha deyishingiz mumkin. Buni ing qo'shish orqali yasaymiz. Fe'lning ing olgan shakli to'rtinchi shakl. Endi bizga kerak bo'ladigani fe'lning uchinchi shakli. Mana bu fe'l 3, mana bu esa fe'l 4. Bularni olib tashlaymiz. Bizga fe'lning birinchi, ikkinchi shakllar kerak emas. Fe'lning uchinchi shakli o'zbek tilida o'tgan zamon sifatdoshiga to'g'ri keladi va qo'shimcha jihatdan tarjima qilinishda o'zbekchada biz gan, kan, qan qo'shimchalariga moslab tarjima qilamiz. Hozirgi zamon sifatdoshi bo'lmish fe'lning 4-chi shakli esa o'zbek tiliga hozirgi zamon sifatdoshi qo'shimchasi ayotganni oladi. Ayotgan. Endi misol keltiramiz. Masalan, sifatdoshga misol keltirsak, xo'p, singan deymiz. Singan. Qanday sifatdosh desa, bu o'tgan zaman sifatdosh. Sababi o'tgan zaman sifatdoshi gan bilan yasaladi. Xo'p, endi o'ynayotgan deymiz. O'ynayotganga ham savol bersak qanday deymiz. Va bunda ayotgan qo'shimchasini oldi. Endi jumla hosil qilamiz. Singan piyola. O'ynayotgan bola. E'tiborlariga, singan piyola qanday piyola? O'ynayotgan bola qanday bola? Endi biz shuni ingliz tiliga tarjima qilmoqchi bo'lsak, e'tibor beramiz. Singanda gan qo'shimchasi bor. Demak, bu o'tgan zaman sifatdosh. O'tgan zaman sifatdoshiga qaraymiz. O'tgan zaman sifatdoshi fe'lning 3-chi shakli bilan yasaladi. Sinmoq fe'lini olamiz. Sinmoq break, shuning 3-chi shakli qanday edi? Broken edi. Demak, fe'lning 3-chi shakli broken olindi va bu o'zbek tiliga singan degan ma'noni beradi. Broken cup bo'lsa, siniq yoki singan piyola. Endi o'ynayotgan bolaga kelsak, mana bu yerdagi ayotganni ma'nosini beradigan narsa hozirgi zaman sifatdoshi. Hozirgi zaman sifatdoshi fe'lning 4-chi shakli. Fe'lning 4-chi shakli ingliz tilida nima desa, ing olgan so'z. Va bu play fe'liga ing qo'shamiz, playing boy. O'ynayotgan bola jumlasi hosil bo'ldi. Xuddi shuningdek, matnda ham name it kelgan va bu name it fe'lning 3-chi shakli. Atalgan degan. William Dement deb atalgan psixiatr. Tushunarli bo'ldi-ya? Publish it, nashr ettirdi. Bu past simple. Experiments qoida yo'q bu yerda. Mana bu yerdagi dealing nima? Endi nega ing olib kelyapti desa, aytishingiz mumkin, bu hozirgi zamon sifatdosh. Chunki hozirgi zaman sifatdoshi ing bilan yasaladi. Recordingdan oldin nega z keldi? Sababi of bor. Of borligi uchun z keldi. During, during qoidasini avvalgi darslarda o'tganmiz. Undan keyin ot yoki otli birikma kelib, ot kelganligi, ya'ni sleep borligi uchun during ishlatildi. Ikkinchi gap. He showed that the average individual sleep cycle is punctuated with peculiar bursts of eye moments, some drifting and slow, others jerky and rapid. Ko'rsatdi. Average o'rtacha, individual shaxs, sleep uyqu, sleep cycle uyqu sikli, punctuate to'xtatmoq, peculiar
g'alati, burst, yoriq, I moment, ko'z harakati, drifting, sekin bemaqsad harakatlanmoq, slow, sekin, others, boshqalar, jerky, siltamoq, rapid, tez. U ko'rsatdiki, o'rtacha insonning uyqu sikli boshqalar tez siltaganda sekin va bemaqsad harakat qilish ko'z harakatining g'alati yoriqlari bilan to'xtaladi. Buni qanday tushunish mumkin? Endi e'tibor qaratamiz. Umumiy mazmunni oladigan bo'lsak, kimdir biron bir insonning uyqusi biroz siltaganda yoki bemaqsad qandaydir harakat qilinganda uyqu buziladi. Xuddi shu narsa nazarda tutilmoqda. Endi matnning holatiga qaraymiz. Shout fe'liga past simple. Z fe'ldan keyin kelganligi uchun tarjimada key bo'ladi. The average individuals o'rtacha shaxs, ya'ni insonlarning o'rtacha qismi. Hammasi emas, o'rtacha insonlar. Son jihatdan o'rtachalikni bildiradi. Average o'rtacha. Individuals apostrof esda kelgan. Biz apostrof esdan keyin keladigan otni inobatga olamiz. Demak, apostrof esdan keyin sleep cycle keldi. Chunki apostrof esdan oldingi qism hech qachon gapning egasi bo'lmaydi. Sleep cycle'da qaysi biri asosiy qism desak, cycle asosiy qism. Sleep esa cycle'ning premodifikatori. Is birlik shakli. Sababi cycle birlikda keldi. Punctuated fe'lning uchinchi shakli. Nega bu is punctuated present simple passive'da keldi desa, gapning egasi bo'lmish cycle jonsiz. Gapning egasi jonsiz bo'lsa yoki u ustidan nimadir ish harakat bajarilsa, majhul nisbat bo'ladi. Demak, punctuated fe'lining predlogi with ekan. Qolgan holatda grammatik qoidalar shart emas. Mana bu yerda others'ga to'xtalamiz. Others ko'plik otga ishora qiladi va undan keyin hech qachon ot kelmaydi. Faqat va faqat ko'plik fe'l kelishi kerak. Keyingi gap, people woken during these periods of high moment generally reported that they had been dreaming. People, insonlar, woken uyg'otilgan during davrida, these periods bu vaqt oralig'i, bu vaqt during these periods bu vaqt oralig'ida high moment ko'z harakati generally odatda reported xabar berdi, they ular dream tush ko'rmoq. Ko'z harakati davrida uyg'otilgan insonlar tush ko'rayotganligi xabarini berdi. Odatda tush ko'rayotganligini xabarini berdi. Bera. Shunday. Mazmunan shunday. Endi qoidasiga people woken qanday hosil bo'ldi? Woken ko'rib turibsiz uchinchi shaklda va bu demak sifatdosh ekan, lekin buni kelib qolishini o'zini holati bor. Aslida bu people who were woken edi. Ya'ni qanday inson? Uyg'otilgan inson. Aslida shu tartibda yozilgan. Biz mana buni woken uyg'ongan inson desak ham bo'lardi, lekin uyg'otilgan inson deyishimizga sabab nima deyishingiz mumkin. Gapni asl original variantiga qaytaramiz. People who were woken. Uyg'otilgan inson ma'nosi beradi shu narsa. Ana endi ingliz tilida so'z takroriga yo'l qo'ymaslik uchun nisbiy olmosh va asos fe'lni olib tashlash mumkin. Shunda people woken hosil bo'ladi. Ha bu shusiz ham uyg'otilgan inson ma'nosida tarjima qilinib ketaveradi. Va bu grammatik jihatdan xato emas. Duringdan keyin e'tibor bergan bo'lsangiz, this period of a momentda otli birikma keldi. Generally ravish, ravishning gapdagi o'rni fe'ldan oldin yoki fe'ldan keyin. Generally reported yoki reported generally deb berish mumkin. Reporteddan keyin kelgan z key deb tarjima qilinadi. Had been dreaming past perfect continuous qolipida yozilgan. Yana bir boshni tarjima qilamiz. Ko'z harakatining bu vaqtida
uyg'otilgan insonlar odatda xabar berdiki, ular tush ko'rayotgan edi. Keyingi gap, when woken at other times, they reported no dreams. At other times, boshqa vaqtlarda, reported xabar berdi, no yo'q dreams tushlar. Endi mana shu gapni o'zini olamiz. When woken at other times, they reported no dreams, ikkita gap qatnashdi. Qanday qilib deysizmi? Endi monitorga diqqat qilamiz yana. When woken at other times. Gapi bitta gap. Buni asli originali qanday bo'lgan deysa, aytishingiz mumkin. When they were woken. When they were woken. Ular uyg'otilgan vaqtda, ya'ni qachon? At other times. Boshqa vaqtlarda uyg'otilganda bo'ladi. Va keyingisini aytayapti. They reported no dreams. Tush ko'rmaganligini aytishdi. Aslida shunday edi. Lekin ingliz tilida e'tibor beramiz, mana insha yozyapmiz. Z'ni ishlatdik. Yana boshida z'ni ishlatyapmiz. Z'ni almashini 2 marta ishlatib so'z takroriga yo'l qo'yamiz. Mana shu holatda saqlanishlik uchun z'ni va unga tegishli bo'lgan fe'lni birato'la olib tashlaymiz. Ya'ni yordamchi fe'lni olib tashlaymiz, asos fe'l emas. When woken hosil bo'ldi. A, buni qanday qilib ularga bog'liqlik joyi bor desa, ma'no jihatdan mana bu yerda z'ni borligi uchun avvalgiga taalluqli deb o'ylaymiz, chunki ular uyg'otilyapti, boshqa odam emas. Aslidagilik, when they were woken at other times, they reported no dreams. Dan ko'ra, when woken at other times, they reported no dreams afzalroq, chunki so'z takroriga yo'l qo'yilmagan. Endi bu qismga e'tibor bersak, no dan keyin no olmoq o'z aslida no dan keyin asosan ot so'z turkumi keladi. No bilan notning farqi bor. Shuni hozir aytib ketaylik paytida. Masalan aytishim mumkin, I have not a book. Menda kitob yo'q. Men shuni o'zgartirmasam endi I have no book mazmunini o'zgartirmasam I have no book tarzida berishim mumkin. Demak, ko'rinib turibdiki, not yuklama, undan so'ng artikl keladi. No olmosh, olmoshdan so'ng faqat va faqat ot keladi. Keyingi qism. If one group of people were disturbed from their eye moment sleep for several nights on end, and another group would disturb it for an equal period of time, but when they were not exhibiting eye moments, the first group began to show some personality disorders, while the other seemed more or less unaffected. If, agar, group, people, insonlar, disturb from, dan bezovta qilmoq, eye moment, ko'z harakati, sleep, uyqu, several, bir necha, night, tun, another, boshqa bir, Group, disturb, bezovta qilmoq, equal, barobar, period, vaqt, time, vaqt, they, ular, exhibit, ko'rsatmoq, eye moment, ko'z harakati, the first, birinchi, begin, boshlamoq, show, ko'rsatmoq, personality, shaxsiy, disorders, tartibsizlik, others, boshqalar, seem, tuyulmoq, more, ko'proq, less, ozroq, unaffected, ta'sirlanmagan. Umumiy tarjimasiga keladigan bo'lsak, agar bir guruh insonlar bir necha tun davomida ko'z harakati vaqtida bezovta qilinsa va boshqa bir guruh insonlar ko'z harakati yo'q bo'lgan bir xil vaqtda bezovta qilinganda birinchi guruh shaxsiy ruhiy tartibsizlikni ko'rsatishi boshlagan, ikkinchi bir guruh, ya'ni boshqa bir guruh esa ko'proq yoki kamroq ta'sir qilmagan. Ya'ni bundan ko'rinib turibdiki, inson ko'z harakati davrida uyg'otilganda tush ko'rayotgan bo'ladi va mana shu tush ko'rayotgan vaqtda uyg'otilgan insonlarda ruhiy zo'riqishlar yuzaga kelgan.
Aksincha, xuddi shu vaqtda birga uyg'otilgan insonlar, lekin ular ko'z harakati yo'q bo'lgan insonlar uyg'otilganda, ularda bu holat kam ta'sir qilgan. Mazmunida tushuniladi. Endi qoidasiga e'tibor beramiz. Bu yerda tarjimani aytdik, bitta muhim qoida bor, qolganini aytib o'tirish shart emas. Group so'zi bilan verbning ishlatilishiga e'tibor beramiz. Sababi ingliz tilida of'dan oldingi qismga qarab fe'l tanlanadi. Group birlikda va birinchi masala if borligi uchun ham verb bo'ldi deyishingiz mumkin. Yoki boshqacha holatda ham izohlash mumkin. If li gaplarda o'tgan zamonga esa nima bo'lsa qat'iy nazar barcha egaga verb ishlatiladi. Lekin shunday holatlar borki, ingliz tilida maxsus otlar bor. Guruhni bildiradigan va umumiy mazmunda keladigan otlar bor. Masalan deylik, group, family, crew singari jamoani bildiruvchi otlar bor. Ushbu otlar ham birlik fe'l, ham ko'plik fe'l olishi mumkin. Qaysi holatda? Ya'ni bular birlik fe'l olishligi uchun o'sha so'zni o'z ma'nosida ishlatish kerak. Masalan deylik, yozamiz, my family is big. Mening oilam katta. Bunda oilani o'zi nazarda tutiladi. Agar men oiladagi a'zolar, insonlarni nazarda tutsam, aytaman, my family are kind. Mening oilam mehribon. Bunda family degan narsa holatda men oila so'zini o'zini emas, aksincha oiladagi mening oila a'zolarimni nazarda tutganligim uchun my family are kind dedim. Bu yerda ham xuddi shuningdek mana bu holatga kelib another group verb bo'ldi. Nega verb bo'ldi? Group birlikda bo'lsa-da, u guruh o'zining ichidagi insonlarni nazar tutish ma'nosida kelmoqda. Shu sababli verb ishlatilish shart. Chunki bu yerda insonlar mazmuni bor. Endi keyingi qismga o'tamiz. Va oxirgi qism. The implications of all this were that it was not the disturbance of sleep that mattered, but the disturbance of dreaming. Implication, shama qilingan yoki tavsiya qilingan narsa, buni tub negiz mohiyat deymiz. Disturbance bezovtalik, sleep uyqu, matter ahamiyat kasb etmoq, disturbance bezovtalik, dreaming tush ko'rish. Demak, umumiy tarjimani oladigan bo'lsak, barchasining mohiyati shundaki, ahamiyat kasb etadigan uyquning bezovtaligi emas, faqat tush ko'rishning bezovtaligidir. Ya'ni buni qanday tushunish mumkin? Ya'ni o'sha ruhiyat muammolarini keltirib chiqaradigan, ya'ni insonni bezovtalikka sabab bo'ladigan narsa tushning bezovtaligi emas, aytsincha tush ko'rayotgan vaqtdagi uyquning bezovta qilinishi mana shu mavzuning mohiyati mazmunida kelmoqda. Mana shu yerda bitta qoida bor. Worth it, ya'ni shundayki e'tibor qarataylik. Masalan aytish mumkin. Xo'p, the problem is that. Shunda is it qanday ma'noda ishlatiladi desa aytamiz, is it bu yerda shundayki degan. Muammo shundayki tarzida davom etib ketadi. Xuddiki o'zbek tilida ham mavjudku. Masalan, muammo shundaki. Yoki aytish mumkin, nima desa bo'ladi? Sabab shundaki. Buni sabab shundaki desa, mana bu shundaki degan narsani ingliz tilida nima beradi desa, is it beradi yoki are it holatiga qaraymiz-da, albatta fe'lning birlik, otning ko'plik yoki bir shaklda kelayotgani. Sabab shundaki bo'lsa, the reason is that tarzida bo'ladi. Bu yerda ham barchasining tub mohiyati shundaki tarzida keldi, was it. Shunday qilib, bugungi matnning tahlili o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni, kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va videoni yaxshi deb bilsangiz, mana shu kitob asosida dars qiluvchi do'stlaringizga, tanishlaringizga tavsiya qilishingizni so'rab qolgan bo'lardim.
E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr.